Assalomu alaykum, sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Akalar, bugungi kunimiz 16 may 2026 yil, haftani shanba kuni. Akalar, sizlarga bitta zo'r semental ko'chat ko'rsataman. Sifatlari zo'r, sog'lom, yeb ichishlari чётко. Oyoq qo'llari sog'lom mol. Cha. Ana tutollari ham ko'rindi, ana gap yo'q. Tutollari ham zo'r mol. Buni ushlab olmayapti-da, дикий juda. Ha, xo'sh. Mana shuncha mol bilan yuradi bu yerda. Xo'sh, xo'sh. Alohida qilib video qilyapmiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumanida, akalar. Akalar, 1 yasharga to'lgan, shu avgustda buqaga qo'ysa bo'laveradigan holatda. Avgustda. Mana sog'lom mol. Ana tutaklari ham juda kelgan tutaklari ana. Ana tutaklari. E'tibor bergan bo'lsalaring. Yaxshi mol olib sigir qilaman deganlarga yaxshi tavsiya. Fermadan chiqqan mol aka, fermani molini xunajinlarni yuradi, emlamalari qilingan. Hamma yo'g'i zo'r. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Xo'sh, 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 xo'sh. Tuyoqlari ham stakan tuyog'i yotibdi. Narxlari, akalar, 33 million, yo'liga o'tib beramiz. Ozgina yo'liga o'tib beramiz. Ana tutoqlari sog'lom, oppoq tutak. Sementalchi bola kanaliga like bosinglar, obuna bo'linglar. Поддержка da bo'linglar. Поддержка da bo'lsalaring yanada yaxshiroq, yanada sifati zo'rlari ko'chatchalar qo'yamiz. Akalar, qochma, qochiradigan shu 1 yashar 2 oylik buqalar ham bor, sutemdilar bor, sutdan chiqqanlari bor, xunajin, semental xunajin ham buqalari ham, buni kichkinaroqlari ham bor. So'raganlar bilan telefon qilaverasizlar, nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aka. Hamma xilidan bor. Qochiradigan xillari ham bor. Mana bunaqa variantlar ham bor. Sutdan chiqqani ham bor, sutemdisi ham bor. Bemalol telefon qilaveringlar. Hammaga rahmat. Kuzatishda davom etinglar. Like, подписка bosinglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, videolarimiz birinchilardan sizlarga yetib boradi. Ha, etlari ham zo'r. Sog'lom mol. O'ynab yurgan mol. Kimga kerak sizlaring?